Karantin choralari erta bekor qilinsa, halokatli koronavirus yana qaytib keladi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti xuddi ana shunday ogohlantirish bilan chiqmoqda va dunyodagi hukumatlarni karantinni bekor qilmaslikka chaqirayotir. O'zbekistonda karantin may oyining o'rtasiga qadar cho'zilgan. Lekin prezident Mirziyoyev oziq-ovqat ishlab chiqarish va iqtisodni yurgizish zaruratlari bois virus aniqlanmagan tumanlarda karantinni asta-sekinlik bilan yumshatish kerakligi borasida ham gapirdi. Koronavirusdan ko'p zarar ko'rgan qator xorijiy davlatlar iqtisodiy hayot to'xtab qolmasligi uchun karantin cheklovlarini bosqichma-bosqich yengillashtirib boryapti. Buni hammamiz guvoh bo'layapmiz. Rayonlarimiz bor. Bir oy bo'ldi karantin kirganimiz. Lekin u rayonlarda hech qanday kasal yo'q, Xudoga ming qalla shukr deyishimiz kerak. Shuning uchun hududlarda karantin cheklovlarini yumshatish choralari ko'rishimiz vaqt soati keldi. Lekin aql bilan, ilm bilan. O'zbekiston Yevropadagi kabi yarim erkin cheklovlarni emas, aksar Osiyodagi keskin karantin choralarini tanlagan edi. Bugun esa uni sekin-asta yumshatish haqida gapirilmoqda. Nega? O'zbekiston hozirgidek qat'iy karantinni davom ettirsa nima bo'ladi? Agar O'zbekistonda karantin vaziyati yumshamasa, iqtisod sekinlashib qoladi va hatto to'xtab qolishi mumkin. Bu degani aholining katta qismi daromad manbasidan uziladi, tadbirkorlar daromad manbasidan uziladi, soliqlar to'lanmaydi. Davlat soliqlarining eng asosiy manbasi bu daromadlar va iste'moldir. Mana shularning asosidan soliqlar yig'ishtirib olinadi. Demak, davlat o'zining ijtimoiy majburiyatlarini o'tay olmaydi. Agar soliqlar tushmasa, daromad ko'rmasa, undan tashqari mana eksportdan keladigan tushumlar ancha kamayib qoladi, gazning narxi tushib ketgan, unga talab kamaygan. Demak, O'zbekistonda tanglik, ijtimoiy tanglik shu aynan iqtisodiy sekinlashuv to'xtab qolishdan kelib chiqadi. Dunyodagi rivojlangan va boy davlatlar ham iqtisodiy tushkunlik xavotirida ekan, rasman 4-5 million kambag'al yashaydigan, millionlab odamlar ishsiz bo'lgan O'zbekistonda iqtisodiy tanazzul va virus tahdidi masalasi o'ta qiyin tanlovdir. Ayni paytda Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti karantinni qachon butkul bekor qilish borasida biron vaqtni aytgani yo'q. Umuman, karantin choralarini belgilash vaqti, muhlati yoki shartlari qanday bo'ladi? Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining bayonotiga mutlaqo qo'shilaman. Bu to'g'ri bayonot. Chunki bu epidemiyaning inkubatsion davri bor. Oddiy grippning inkubatsion davri 3 kun, bu grippning inkubatsion davri esa 15 kun. Yana bir masala, bugun tarmoqlarda juda ham e'tiborni tortayotgan narsa shuki, agardaki vaksinalar ishlab chiqarilsa, karantin mutlaqo bekor qilinishi mumkin. Yo'q, bu asli bu ham noto'g'ri fikr. Chunki vaksinani inson organizmiga yoki umuman organizmlarga ta'sir qilish davri ham bor. Shuning uchun bugunga kelib karantinni mutlaqo bekor qilish juda ham noto'g'ri. Ammo O'zbekiston sharoitida may oyining 15-laridan keyin havoning harorati juda ham tezlik bilan ko'tarilib boradi. Mana shu koronavirus yuqtirmagan yoki koronavirusga moyilligi yo'q insonlarga nisbatan asta-sekinlik bilan karantinni yumshatish mumkin. Ammo karantinda saqlanayotgan yoki shu koronavirusga yuqtirishga moyilligi bor insonlar, immuniteti past insonlarni albatta karantinda saqlash maqsadga muvofiqdir. Karantinni mutlaqo bekor qilish, men o'ylayman, yil oxirigacha bo'lishi mumkin. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti karantin choralari va cheklovlarni bekor qilish borasida dunyodagi hukumatlar bilan ish olib bormoqda. Zotan aksar davlatlar virusning yana qaytib kelishidan qo'rquvdalar. Negaki iqtisodlari depsinib, ko'plab tibbiyot tizimlari tiz cho'kib qolayotgan hozirgidek bir paytda koronavirusning ikkinchi to'lqinidan bo'lgan xavotirlar asossiz emas.